Assalomu alaykum, qadrdonlar, jigarlarim meni. Xo'p, bugun yana bitta apparat bor, sotiladigan, срочно, прямо срочно sotiladigani bor. Nima bor, obzor qilamiz hozir. Behringer 1832 yaqinroq kelamiz. Xo'p, Behringer 1832 legenda varianti. Edi to'g'ri, ozgina chaqchuqlari bor. Mana pavzunkasini almashtirishingiz mumkin, boshqa qilishingiz mumkin, lekin hozirgi variantda shu turishda ishlab turibdi, ishlatsangiz bo'ladi. Mickey kanesimiz remont bo'lmagan, yaxshi variantda, xudo xolasa 5000 asosisi. Buni boshqa kolonkalarga ham, boshqasiga ham bo'lib, yana ham ishlatsangiz bo'ladi. Dabavishni demoqchiman. Bemonlar ishlatasiz buni. Keyin nimamiz bor? Melodi mikrofonimiz bor. Bu ham o'sha print chiqqanlardan UFO'dan yaxshi variantdan. Bu ana hozir kunda yaxshi ana qilmayapti. Kanallar uzmayapti, nushlayapti postimasini yaxshi. Hozir chiqqan variantlarni ko'rgan bo'lsangiz, Melodyning uje kanallari almashibdi. Men e'tibor bermaganim, uje 6000 ga o'sha shurancha sotasi o'tib ketibdi. Yangilar. Bular lekin legenda hali ham ishlayapti. Xo'p, nima? Transformatorimiz bor, ruchnoy bu ham. Lekin postimasi necha yillardan beri xizmat qilib, yaxshi kelyotgan narsa. Xo'p, yaqinroq kelamiz endi. Orqa-ulanishi rekta aytgancha, rekta tayyor turibdi. Orqa ulanishlar agar sizlarga yoqmaydigan bo'lsa, o'zingizlar xohlagancha almashtirib, boshqa qo'ysanglar bo'ladi. Biz mana asosan shu rekta yonida olingan, mana tepadan mana tepaga qo'yilib, mana shu yerda olinib yurilgan kanistrlarga shlobi yonlari qirilmasligi uchun rekka solib, shu keyingi egasiga eson omon borish uchun qilingan bu narsa. Xo'p, endi kolonkalar, vitlarni ko'raylik. Bu kuzgi, qishki variantga tayyor, xudo xolasa. Ustiga suvchisi ham shunaqa qilmaydigan variantni qo'yishdi. Molodsi. Endi dinamiklarga keladigan bo'lsak, dinamiklarimiz Tesla, o'sha paytda eng zo'r kolonkalardan originali, hozir kunda ochiq joylarga ishlatsanglar bo'ladi. Endi yopiq joyga ishlatadigan bo'lsa, ozgina srednini kamaytirib qo'ysanglar, sredniga zo'r dinamikda. Driverimiz 750 Faudioniki, u ham original, toza. Ichida filtrlarim tayyor turibdi, olasiz, ishlatasiz bo'ldi, unaqa muammosi yo'q. Asosiysi Mazda ishlatasiz. To'g'ri, endi hozirgi kunda remont bo'lmaganini topolmaysiz-u, bu ham 1-2 marta remont bo'lgan. Ну, lekin hozirgi kunda sasiyanasida chotki ishlayapti, unaqa ayblari, boshqa narsasi yo'q. Endi yuziga kelamiz. Nizam ESDA 800, to'g'risi ESDA 800 original variantini hozirgi kunda defitsit topolmaysiz hamda. Yangisi umuman yo'q, chunki zavod 18 yil oldin yopilib ketgan, hozir umuman chiqmaydi, faqat Xitoy chiqyapti. 4 ta Xitoy ESDA'dan bitta originalni olsangiz, mazza qilasiz, to'g'risi, zo'r. Keyin mazza qilib ishlatadigan zuvchalar ham vobshe zo'r, xudo xolasa. Bu hali bo'linib, nima desa, nizga, niz sredni bormagan, o'sha qanday o'sha oldin ulangan bo'lsa, o'shunaqa ulanib kelingan, chunki bu apparat o'sha endi o'sha ESDA'lar chiqib, dahshat bo'lgan paytda olingan ESDA. Shu bilan Tesla hammasi yig'ilgan variantda shu qolgan, shu bilan hozirgi kunda shu sastayanada turibdi. Hozirgi kunda to'ylarga chiqyapti, no baribir egasiga so'nishni pul kerakli bo'lgan shu bu endi legenda apparatni sotyapti. Keyin yaqinroq kelsak, mana korpuslarga ham ahamiyat beramiz, o'sha ESDA 800 ga tushadigan, mushni qilingan. Buni ichida daje rekalari ham bor, shuni hisobiga ham og'irroq, sirenilari ham, boshqasi ham baquvvat yasalgan, shu ancha og'ir. Kemani orqa tarafini bitirib, manichka yo'q-u, bu anaqa o'zidan spikon qilib chiqarib qo'yilgan. Alloh shuni to'g'risa buni muammosi yo boshqa narsasi yo'q, asosiysi ishlab turgan legenda apparati. Bu tarafi ham xuddi shunaqa. Xuddi mana shu Tesla 750 driver. Kemam turbasini, brejli turbasini ham qo'lda yasalgan. Agar sizlarga yoqmaydigan bo'lsa, buni narigisiga ahamiyat bersanglar, sal kaltaroq buni. Sal kaltaroq. Endi qo'lda yasalgan, o'zlar qo'lbola qilib yasatgan. Agar sizga yoqmaydigan bo'lsa, o'zingizlar kesib nimadir bendaga qilib qo'ysanglar bo'ladi. Asosiysi turgan narsada bu, narsasi yo'q. Xo'p, endi bonusiga mana bitta o'sha paytda eng zo'r legenda stoyka, ya'ni mikrofon stoykasini qo'shib beramiz anaqaga, bonusiga. Bu apparatni narxini endi bitta like bosasizlar, chunki
shuncha joydan shuncha joyga kelib turibdi, layk bosmasanglar bo'lmaydi. Bizning mehnatimiz, agar video yoqayotgan bo'lsa sizlarga, bitta layk bosasizlar, hozir narxini aytamiz, yaqinroq kelamiz. Bundan oldin narxni aytishimizdan oldin bitta eshitib ko'raylik, qanaqa ekan, nima ekan. Ana undan keyin sekin narxni aytib o'tamiz. O'tkizib yormaymiz. Aziz obunachilar, ovozini eshitdinglar. Akam 5 equalizer ishlatadi. Sababi undan oldin 16-22 ishlatgan. Shundan beri equalizer bunaqa shanqaga, ana nima deydi? Ko'nikmagan, o'sha shunaqa tizimda ishlatishar. Agar sizga bu yoqmasa, o'zingiz equalizerni yoqib, yana qanaqalardir o'zgartirib ishlatsangiz bo'ladi, to'g'ri. Endi komplektida yana bitta narsa bor, masalan, shnurlari bor. Shnurlarni komplektda mayli. Sizlarga 2 metr, 3 metr bitta udilitdan qo'shib beramiz. Muammo yo'q. Xo'p, endi narxiga keladigan bo'lsak, hozirgi kunda $1800 deyapti. $1800 bu apparatga sal qimmat, to'g'ri. Shuning uchun biz 1800 qimmatlikda $1700 dedik. 1700 naqd bo'lsa yoki Brixom yetmay qolsa ham, 50 qanaqadir chaqalar yetmay qolsa ham bor, xudo xolasa sizlarga bonus qilib beramiz, azgina o'tib beramiz, yana 1700 dan yana o'tamiz. O'shaning uchun oladigan konkretni odamlar bo'lsa telefon qilinglar. Egasi nomerini qo'ymayman, o'zimni nomerimni qo'yaman. O'sha nomerga telefon qilsanglar, agar realni oladigan bo'lsa, lokatsiya tashlayman. Kelasizlar, ko'rasizlar, tekshirib, mikrofonlardan bitta tekshirib, mana tekshirib ko'ramiz. Normalni ishlayapti. Ana chillayotganimiz, значит, nima? Pishalkalarim ishlayapti degan u. Asosiysi ishlab turgan, to'yga chiqqan. Hozir bu variantda, masalan, boshlov end to'yga boshlayotganlarmi yoki qanaqadir bir kafegami, restorangami qo'yib qo'yishgami, apparatura shunaqa joylargami. Endi ko'rasizlar, vaziyatlar, qaraysizlar, bu hozirgi kunda sezon bo'lyapti. Sezonda juda ham apparat ko'p kerak. O'shaning uchun ham egasiga juda ham pul kerak. 1700 naqd bilan kelasizlar, sizlarga Brixom o'tib beramiz, xudo xolasa.
telefon qilasizlar, mana shu mening nomerim. Video yoqqan bo'lsa yoki yana bitta narsa aytib o'tmoqchiman. Kimda-kim mana shunaqa yana apparaturalar bo'lsa, boshqa bo'lsa, sotib berishga harakat qilamiz. Sizlarga o'sha telefon qilasizlar, boshqa qilasizlar, sizlarga borib joylarga yoki o'zingizlar tashlaysizlarmi ko'ramiz. Shunaqa qilsanglar ham bo'ladi. Sotishlaring osonroq, sizlarga yordam beramiz sotishga. Xo'p, hamma-hammaga rahmat. Bitta like bosib qo'yasizlar va telefon qilsanglar gaplashamiz qolgan. Rahmat.